Yaman tuşkor değil mi? Ha. Kama odanam yaman eken mi? Atayın jiringe tegishadi. Yana mı? O'ldirishmaguncha shunaqa qilishadi. Bu ovqatdan oldinroq o'lib ketsam kerak. O'sh ofsar do'zaxga tush kelibsan. Qarshingda jallodni o'zi turibdi. Jallod emas. Mahkumsan. Karserga tiqinglar uni. Nima uchun? Himoya qilish uchun. Menga himoyangiz kerak emas. Qolganlarni himoya qilish uchun. Tush kelibsan. Jinoyatchilarni bitta-bitta tinchitish uchun qamoqda o'tirishni xush ko'rasizmi deyman. Rostini aytsam, ular 7 kishi edi. 6-tasini sanab ulgurdim, janob Wayne. Kimligimni qayoqdan bilasiz? Dunyo tor, shunaqa joyga yashiringaniz bilan Bruce Wayne izsiz yo'qolib ketdi demagan bo'lardim. Kim siz o'zi? Men ismim Henry Buchan, Russell Goning elchisiman. Jinoyatchilik olamida undan qo'rqmaydigan odam bo'lmasa kerak. Sizga to'g'ri yo'l ko'rsatishi mumkin u. Sizningcha yo'ldan adashibman-da? Bu qamoqqa o'z xohishingiz bilan tushgansiz. Chunki jinoyatchilar olamini o'rganmoqchi bo'lgansiz. Ammo bu xohishingiz ayni paytda sizga ko'p azob keltirdi. Russell Go qanaqa yo'lni taklif qilmoqchi? Jaholatga nisbatan nafratiga sherik bo'lish va adolat uchun kurashish yo'li bu panadagi odamlarning yo'li, janob Wayne. Qasoskor ekansizlar-da? Yo'q, yo'q. Qasoskor o'z izzat nafsini qondirish uchun jangga kirishadi. Uni qamab qo'yish mumkin yoki yo'q qilsa bo'ladi. Ammo o'zgarishga qaror qilsangiz, boshqa yo'lni tanlasangiz, hayotingizni adolat uchun kurashga bag'ishlasangiz, qo'lga tushmas kurashchiga aylanasiz. Shunda sizni boshqa nom bilan chaqira boshlashadi. Qanday nom bilan? Sizni afsona deyishadi, janob Wayne. Sizni ertaga ozod qilishadi. Agar mayda kisavurlar bilan olishiz joningizga tekkan bo'lsa, kamyob moviy gullarni izlang. Bunaqasi sharqiy qoyalarda o'sadi. Shunaqa gulni uzingda, uni tog' cho'qqisigacha olib borolsangiz, butun umr izlagan narsangizni toparsiz balki. Nimani butun umr izlagan ekanman? Buni faqat o'zingiz bilasiz.